مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگینه تلر دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دلبرن آشکار ایتیب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره Olovli yürek Olovli yürek Olovli Alo. Assalam. Bezovtaq qo'ymadingmi? Yo'q, uxlamoqchi bo'lib turgandim. Nima gap, tinchlikmi? Nega kayfiyating yo'q? Unaqa emas, yaxshi. Meni yurakchamni kim xafa qildi? Hoziroq borib kallasini sapchida yuzib tashlayman. Siz xafa qildingiz. Xo'sh, o'zingizni boshingizni uzib tashlay olasizmi? Nima? Rostdan ham shuni istayapsanmi? Ha, shunaqa bo'lishni xohlayman. Bas qil endi, Asalim. Bundan ko'ra seni ertaga qayerga olib boray? Bilmadim. Yo'q, sen bir roz ayt. Men sen uchun har qanday narsaga tayyorman. Ertaga ishlarim bor. Sevinch, bilaman. Meni hali ham to'liq kechira olmayapsan. Lekin men seni dunyodagi eng baxtli his qilaman. Hali buni ko'rgan dugonlaring alamidan seni ko'rib yonib, kuyib ketishadi. Bilasan-ku, sen uchun hamma narsaga tayyorman, go'zalim. Seni jonimdan ham ortiq sevaman. Sevinch, eshitayapsanmi? Eshitayapman. Mayli. Uxlay qol. Ertalab seni ishxonaga o'zim olib qo'yaman. Yo'q, shart emas. Sevinch. Siz ishlaringizni qilavering. Ertaga ishxonangizga o'zim boraman. Rostdanmi? Mayli, yaxshi domali. Ertaga ko'rishamiz. Xo'p, sen ham shirin uxla. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen to'g'ri ish qilding. Sen to'g'ri ish qilding, Ali. Chida. Chida. Oya, keldik-a? Keldik, bolam, keldik. Yur. Kira qol.
Sen o'tira qol. Oya, biroq nima yeymiz? Ha, o'tirib olam yeymiz. Mana nonimiz bor. Sir. Mana. Sekro ye bolam. Mana, ol. Ol choy ichib ol. Hop. Ol. Shoshmasa ye bolam, tiqilib qolasan. Eshitdim. Xayrli tong. Osiyo? Nahotki siz ham yugurayotgan bo'lsangiz. Yo'q. Hozirgina uyg'ondim. Ovozingiz juda ham g'alati. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ha. Qo'rqinchli tush ko'rinmi? Yo'g'e, meni ko'rdingizmi? Ha. Bo'lmasa nima? Ayting. Ayo. Hech nima. Uzr. Uyqingizni buzmoqchi emasdim. Hech qisi yo'q. Ha, turasizmi? Ha, turaman. Kuningiz yaxshi o'tsin. Xo'p, seni ham. Xo'p, rahmat. Voy, ona qizimdan aylanay. Voy. Ahidlaridan. Xayrli tong, oyi. Xayrli tong. Voy, ko'zimni ochmang-ku, hidib dumog'imga yetib bordi, ya. Voy. Yaxshi tomondingizmi? Qayoqdan kun chiqdi-ya? Shunchaki pishirib-pishirmaganimga ancha bo'pti. Shunaqa pishiriqlar pishirib turgin-da, qizim. Xudoga shukr. Yaxshi xotiringda bor ekan, ha? Mana o'qiganlaring az qotyapti. Har tong oyjoningga, dadajoningga shunaqa shirin taomlaringdan pishirib tursang, seni duo qilib turardik. Har holda mehmonsan. Ertangi seni uzatib yuborsam, ana undan keyin o'tiramiz. Qachon qizim kelib bizga shirin taomlar pishirib beradi? Voy, bu buni hidlari ishtahani kannay qovardi-ku. Oshqozon ham janjal qovardi-ku. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Voy bo. Bugun o'zgacha-yu. Bugun men oshxonadan dam olaman, dadajonisi. Voy, siz dam oling. Siz rosa charchagan odamsiz. Piching gaplaringizni qilavering. Choy qo'yib yubora qol, Sevinch. Hali turmushga chiqsang.
Bunaqa pishiriqlaring bilan qaynanayni siylab tursang, boshida seni ko'tarib yuradi ya. Qolaversa ko'chadagi restoranlarga yugurib bormasdan, to'ppa-to'ri uyga kelib, mashinaqa pishirgan shirin taomlaringni mazza qilib yeb o'tiradi. To'g'rimi, dadajonisi? Ha, to'g'ri aytasiz. Unaqa uyaltiravermang, oyi. Avvalam pishirardim-ku. Hamma gap shunda-da, qizim. Avvallari ko'p pishirarding. Oxirgi paytlarda onangizni sovigan sho'rvasidan boshqa hech narsani ko'rmayapmiz. Nima? Hali shunaqami? Ha, shunaqa. Men ovqatlarim yoqmay qoldimi? Yo'q. Hazillashdim. Shoshmay turing. Hali xudo xohlasa, qizimni uzatib yuboraylik. Kuniz keyin menga qoladi. Ana o'shanda. Assalomu alaykum. Bobur aka. Qorningiz ochdimi? Voy, ana o'shanda shaltoq xotiningiz hech narsa pishirmadi deb borib, ana ko'chada ovqatlanib kela qoling. Yoki buyurtma bera qoling. Deysiz-da, a? Ha, deymiz. Shu kech bo'lsa deymiz. Achchiqini qahva damlab kelgin. Dadangga esa ko'k choy, mamuni ham olakin. Oling, oling. Bugun tuxum yo'q, shir choy ham yo'q, dadajonisi. Bugun kunimizni shirinlikdan boshlaymiz. Bu degani faqat bir-birimizga shirin muomala qilamiz. Pichin-pichin gaplaringizni ertagalik yop qo'ying. Ja, bugun ochilib ketibsizmi? Men qardam ochdim. Tillarizam birro bo'lib ketibdi. Ha, endi. Sizdan o'rganyapman, dadajonisi. Oling. Ke o'zingga. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom. Ke bo'lib? Oyjon. Yaxshimisiz? Iya. O'g'lim. O'zingmisan? Tinchlikmi? Ha? Tinchlik oyi. Oxirgi paytlari meni bunchalik quchoqlab o'pmaganding. Qo'yaver o'g'lim. Xotin zoti shunaqa. Pashana qanotidek narsami? Fildek qilib ko'rsatadi. Voy. Hoyjon, gapni ham boplaysiz-da. To'g'ri-da. Bu uyda ayol kishi borligini sizlarni esingizdan ham chiqib qolgan. Ota bola faqat ustimdan kulganlaring kulgan. Oyjon, qayoqqa? Rostanam xafa bo'lib chiqib ketdilarmi? Yo'q, ay. Bir narsa olib keladi shekilli, o'tir. Dada, men hammasini hal qildim. Ha, buni kirganingda yo'q sezgandim. Joydan qo'y. Xo'p. Dada, haligi men o'g'limmi? Sen bilan nima deb kelishgandik? To'g'ri, lekin dada, yo'q-ku. Hammasi o'rniga tushgandan keyin sen bir baloni boshlamoqchimisan? Axir hech qancha vaqt qolmadi-ku. Yoki menga ishonmayapsanmi? Yo'q, dada, unaqa emas, shunchaki. Hey, tezroq kelin olib kelmasam, sizlarga bir o'zim bas kela olmayapman. Nima? Hali qo'shin yig'ib bizlar bilan urushmoqchimisan? Kerak bo'lsa shunaqa qilaman. Sizlarga qo'yib bersa, faqat ish. Uyni esdan chiqarib qo'yapsizlar. Eh, xotin. Bu dardlaring ham rosa yig'ilib qolgan ekan-da. Temur. Olmaysanmi? Ovqatdan ye. Rahmat. Yedim. Mayli, men ishga boray. Nega buni kayfiyati tushib qoldi? Kim biladi deysan?
Oğlum ki umuman yakınlaşmayın, düşündünüz mü? Yürü çıkarge. Mene ruhsatım siz, umuman çıkarge çıkma. Hop. Tövbe. Kulin dert görmesin kızım. Otenge rahmet. Maza kıldım. Rahmet, hoş bulsun. Rahmet, zor çıktı. Hmm? Temur, Temur gel. Yana başladın mı? Bolda kılı. Vay, numanı başladın. Kıtmır. Vay. Hmm, kızım. Hmm. Kulin digini. Kim gel bormak çizsen? Kuyoş kayırdan çıktı desem. Ya bir odayken de. Ne geliyor? Şirinlikini biz gibi pişiripsen deyip. Çoğru kemper kursan bulu bitirgen dedik. Yo, sizler gibi pişirdim. Demek bugün Timur Akin bilem yaraş günüyken de ha? Qanaqa yarashuv oyi? Ma bu masan buni kimga olib qo'yding? Dugonamga. Mayli. Sodoniyni alda, alda ishondim. Nima bo'lgan taqdirda ham men hammasini ko'raman, sezaman. Oyi. Xo'p. Bo'pti. Bo'pti, hech narsa gapirmayman. Bo'pti, men ketdim. A, shoshilayotgan bo'lsang, dadang borib qo'yadilar. Yo, taksi chaqiraman. Yaxshi o'tiring. Mayli. Ha, ayyor qizim ha. Oning hech narsani tushunmaydi deb o'ylasam kerakdir ha, bu yoshlar. Ona hammasini sezadi, ko'radi, biladi. Dugonamga emas. Xo'sh, bugun qiladigan ishlarim. Nimaga qarab qolding? Shunchaki, o'zim. Pul kerakmi? Aka, unaqa emas. Qovog'ingizdan qor yog'ishini tomosha qilib kelyapman-da. Sen nima oldiga chiqib olding o'zi? Nima bo'pti, aka? Shunchaki dan xodimi ko'rsa jarima soladi. E'tiboringiz uchun men allaqachon balog'at yoshiga yetganman. Men uni aytmayapman. Nimaga unda? Mashinada zaharli ilon olib yurish uchun ruxsatnoma kerak. Nima? Chittakdan endi ilonga o'tdimmi? Senga bo'laveradi.
ko'tarmang, mumkin emas-ku. Jim tur-e. Alo, eshitaman. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ish qilib turdingizmi? Yo'q, hali ham yotibsizmi? Ha, yo'ldaman, ishga ketyapman. Bugun bankka kela olasizmi? Tinchlikmi? Nima, sevgilingizni ko'rgani kechasiz bo'lmaydimi? Hazillashdim, kreditingiz hal bo'ldi. Yo'g'i, darrova? Kim bilan do'stlashganingizni bilmaysiz shekilli. Qoyili, bunchalik tez bo'ladi deb o'ylamaganim to'g'risi. Yo'g'i, bank boshlig'ini kuyoviga resurs bo'lmasa, yana kimga bo'ladi? Mayli, qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, charchamang. Xo'p. Kim bu xonimcha, aka? Shunchaki do'stim. Ko'rinib turibdi. O'zi shunaqaro. Biroz hazilkashiroq. Qanaqaligini bilmadim, lekin sizni yoqtirib qolgani aniq aka. Nimalar deyapsan? Bo'lishi mumkin emas. Akajon, juda ham sodda sizda. Nima bo'lsa ham, shu qiz bilan gaplashsangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Sevinch opani unutishingizga ancha yordam berardi. Mayli, yaxshi bor. Rahmat akajon, yaxshi ishlang. Malikam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va nihoyat go'zalim, yaxshi kayfiyatda telefonni ko'tardi. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshi ham gapmi? Sen so'raysan-u, yomon bo'lamanmi? Bo'ldi, namuncha erkaladingiz. Nima? Qayerdasiz? Yo'ldaman, ishga ketyapman. Seni olib boraman desam, ko'nmading-ku? Shart emas. Hozir borib nima qilasiz? Ali bilan o'tirib, birikta rejalarimiz bor. O'shalarni aniq olishimiz kerak. Keyin esa ish bo'yicha yana birikta joylarga o'tishim kerak. Tushunarli. Nima tushunarli? Mayli, uchrashguncha. Uchrashguncha. Yo'ldaman, keyin gaplashamiz, xo'pmi? O'zim qo'ng'iroq qilib boraman. Yaxshi. O'zingni ehtiyot qil. Seni sevaman. Xo'p, bo'pti. Eshityapsanmi, Sevinch? Seni sevaman. Xo'p. Yaramas. Nahotki, men ham sizni sevaman deyish shunchalik qiyin bo'lsa. Timur. Shuncha ishdan keyin seni kechirganiga shukr qilsang-chi. Va nihoyat hammasi o'z o'rniga tushyapti. Tez orada o'g'limni ham ko'raman. Uni shunaqangi sog'inib ketdim. Temur bir kancha o'ziga kelib qoldi, Obid aka. Ha. Menimcha aqlini yig'ib oldi. Endi sen uni qo'yib, o'zingni ishing bilan shug'ullanib yurgin. Xo'p bo'ladi. O'zi bu ona boladan xabar olib turibsanmi? Cho'ponning qo'l telefoni bor. Xo'sh, lekin sandiqda yotadi shekilli. Oyda yilda bir qarab qo'ymasa u bilan aloqaga chiqib olmayapti. Nima? Endi u bilan aloqaga chiqish uchun odam jo'natishim kerakmi? Yo'q, yo'q. Men o'zim SMS yozib qo'yaman. Ko'rgandan keyin o'zi qaytib chiqadi. Obid aka, bu xavfsizlik uchun yaxshi bo'ladi. Bo'lmasa, Rano telefonni topib, o'g'lingizga aloqaga chiqishi mumkin. Unda sen boboy bilan bog'lanib bir gaplashishga harakat qilgin. Bu Temur sal
o'jarlik qilishni boshladi. Agarcha qo'ymasa bolasi bilan bir gaplashtirishga to'g'ri keladi shekilli. Tushunarli. Cho'ponga tayinlab qo'yaman unaqada. Kuni ora telefondan xabardor bo'lib turadi. Yaxshi. Yana ozgina chidasak, keyin hammasi iz-izga tushib ketadi. To'g'ri aytasiz. Mayli. Sen borib ishlaringni qilaver. Xo'p. Nima turish? Ha, sendan so'rayapman, nima turish bu? Soat nechi bo'lganini bilasan bo'lsa? O'y, bir soatdan keyin tong otadi-ya. Har kuni tunimini qayerlarda sang'ib yurasan? Ey! Senga gapiryapman. Nima balo ish bo'lganmisan? Rostaram ichib olgansan shekilli. Voy, ahmoq! Menga qara! Uf, itich qo'y meni. Muncha menga yopishib oldingiz. Har kuni shu ahvol. Odamga o'xshab yashagani qo'yasizmi, yo'qmi? O'chir ovozingni, ko'rinamak. Ahvolingga bir qara. Qiz bola ham shunaqa pianista bo'lib qoladimi? Bior. Seni dastingdan mahallada bosh ko'tarib yurolmasdan qoldim. Bo'ldi-da endi. Baqirurmay menga. Siz men uchun nima qilib qo'ydingiz o'zi, ha? Nima qildingiz? Men xohlaganimcha yashayman. Xohlaganimcha. Tushundingizmi? Xohlasam hozir mana shu yerda chiqib ketaman. Chiqib ketaymi? O'zicha onam ham siz bekorga tashab ketmagan ekan. Hayvon! Assalomu alaykum, quda. Salom. Yaxshimisiz? Rahmat. Hozir shunda televizorni ovozini pasaytirib oling. Voy. Salomatligingiz yaxshimi? Uydagilaringiz, xo'jayiningiz uyoda? Ha, xudoga shukr, rahmat. Hay, quda, bormisiz? A, bunda bir ishlamaysizmi? Yo'q-e. Nimaga bunaqa deysiz? Menga qarang, quda. Ertaga bir uchrashsak-a? Fotiha kunini belgilab olsak degandim. Bu ishi erkaklar hal qilmasmidi? Men dadasi bilan gaplashgandim. Endi bu safar kichikroq qilib o'tkazsak devdim. O'zingizlar kelishib qilasizlar deb aytdilar. Endi bilmasam, o'zi vaqtim oz qolgan edi. Hali dadasi ishdan kelsinlar. Bir o'zlari bilan o'tirib, bafurcha gaplashib olay. Keyin sizga javobini berardim, quda. Xo'p, mayli. Yaxshi. Kelishdik. O'zicha ertaga Sevinchxonga sarpo olishga chiqsak ham bo'laveradi. Bo'lmasam, men Sevinch bilan gaplashib ko'ray. Agar vaqti bo'lsa, unda chiqarsizlar. G'alati gapirasiz, quda. Sevinchxon axir dadasining kompaniyasida ishlaydi-ku. Endi bilasiz-ku, Sevinch juda ham o'zini ishini yaxshi ko'radi. Mas'uliyatli qiz. Mayli. Unda bugun hammasini hal qilib gaplashib qo'ying, xo'pmi? Xo'p. Ertaga bir uchrashib gaplashib olamiz siz bilan. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, quda. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Uydagilarni so'rab qo'ying. Mayli, quda, charchamang.
Vay xudayım ha. O da bab şunçerik bab el hatır buladı mı? Bir hakim. Nima gap? Nima gap o'z yer talabdan azamat aka? Shoshma, hozir aytaman. Xullas, ertalabgacha o'ylab chiqdim. Agar bularni hozir shunday qoldiradigan bo'lsak, keyin kech bo'lishi mumkin. Nimani aytyapsiz? Ali bilan sen ichinida, Feruza. Nega osmondan tushganda gapiraverasan? Necha marta aytdingiz, Temur o'rtog'ingiz ishonmayapti-ku? Tushunmayman. Shunda hozir Sevinch Alidan voz kechib ketdimi? U tasodifan Temurning taklifini qabul qilib qopti. Tavba qildim. Shunaqasi ham bo'lar ekan. O'ziz Ali ham undan yuz o'g'iryapti dedingiz-ku? To'g'ri. Lekin u Temurdan qo'rqqani uchun shunaqa qilyapti. Sevinchni bilasan, shunchaki gapidan qaytadigan qiz emas. U Alidan kechib, darro taslim bo'lishiga ishonmayman. Ular xufiyona uchrashib yuradi demoqchimisiz? Sekinroq. Uchrashishadi. Yoki uchrashtiramiz. Azamat aka, yana nimalarni o'ylayapsiz o'zi? Ularni xufiyona uchrashayotganini suratga olib, Temur basharasiga urmoqchiman. Ko'rkorona do'sa xotin tanlaganini isbotlab berishim kerak. Juda ham chuqurlashib ketmayapmizmi, Azamat aka? U meni tuhmatchi nomardga chiqardi. Men buni shunda qoldirmayman. Nima qilib bo'lsa ham bu kurashda g'olib bo'lishim shart, tushunyapsanmi? Agar bizni deb to'ylari buzilib ketsa-chi? Sekinroq gapir. Axir ular kelishib olishdi. To'y kuni ham belgilangan hattoki. Menga buni umuman qizig'i yo'q. Ya, assalomu alaykum, boshliq. Va alaykum assalom. Qalaysan? Kayfiyating zo'r-ku? Seniki esa rasvo. Ha. Hazillashdim. Bilasan-ku, kayfiyatim yaxshi bo'lsa, hamma bilan hazil qilib yuraman. Lekin rostdan ham g'alatsan. Nima, yaxshi uxlay olmadingmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Sen esa hayajonlanib uxlay olmading, aniq. Aksincha. Oxirgi marta qachon bunaqa xotirjam uxlaganimni eslolmayman. Va nihoyat sevgimga erishyapman. Sen uchun juda ham xursandman. Senga rahmat, do'stim. Doim har qanday vaziyatda yonimda bo'lding. Sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Qolgani o'z yo'liga. Qani unda ishga kirishsak. Ketdik. Meni xonamda hujjatlarni ko'rib chiqamiz. Yaxshi. Sen chiqaver. Hozir ortingdan boraman, xo'p? Xo'p. Bu shartnomalarni ko'rib chiqdingizmi? Ha. Ko'rdim. Sevgilim. Qolganini keyin ko'ramiz. Yaxshimisiz? Siz boravering. Ha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Ali?
Neye durup kaldın? Kemiysen mi? Men sizge şirinlik pişirip olup geldim. Rostan mı? Fakat nonuşta kıldım demeyin. Bunu mu diyene? Yorulup geçemem, yiyemem bunu. Albatta iyisiz. Yemeyim korunca. Hop, hop. Kanı? Kettik bu masa, konada yiyemiz. Kanı kettik. Ali? O? Yür, birge yiyemiz. Men xonamga kira qolay. Bu nima deganing? Yursang-chi. Sensiz tomog'imdan o'tarmidi? Yur, yur. Yur. Ketdik. Kir. Ali, kelyapsanmi? Hozir. Timur, kel mana shu hisobotlarni qila qolaylik. Mayli. Yo. Avval shirinlikdan tatib ko'rasizlar. Keyin ish. Bunisi sizga. Bunisi esa meni sevgilimga. Yoqimli ishtaha. Buncha shirin bo'lmasa bu. Shirin bo'ladi. Axir kim pishirgan? To'g'ri. O'zingga o'xshab shirin chiqibdi, go'zalim. Rahmat. Ali. Ha? Yesang-chi. Bo'lmasa sevinch ishlagani bermaydi. Xo'p, xo'p. To'ydim. Bu qanaqasi? Yarim tunda uyg'onib, sizga pishiriq pishirsam-u? Sizni yegisi kelmayaptimi? Yo'g'e, mana yeyapman-ku. Yaxshi keling, o'z qo'llarim bilan yedirib qo'yaman. Qani? Osh bo'lsin. Meni xotinimning qo'li shunaqa shirin bo'ladi deb o'ylamagandim, Ali. Hadi. Siz nima deb o'ylagandingiz? Qara Ali. Agar to'ydan keyin semirib ketsam, hammasiga kelining aybdor bo'lgan bo'ladi. Hech narsa qilmaydi. Semirsiz ham menga yoqaverasiz. Alo. Ha, Osiyo. Hozir, bir daqiqa, Timur. Aha. Ha, Timur ol dedim. Xudo. O'zing sabr ber.
Sevinç, Sevinç, ne malaklıyapsan sen? Bo'ldi Ali, bu narsani o'ylayverma. O'zingni bos. Bular yine kim buldu? Sardor? Bolam? Tekmeyin bolam ki. Assalamu alaikum. Sile kim sile? Özizde basayım. Korkmayın sinirlim. Biz anı odayı balık ortada yaşaymış. Otup gidi otup bana bışırın balık elini korup kaldık. Özizler bir yerden bakıyorum sizler. Biz sizinle bir yerde koruma gelmiş. Doğru. Bu yerlik yok şaşmasayken. Aka, opa, iltimos, menga yordam beringlar. Bizni bu yerda tutqunlikda majburlab ushlab o'tirishibdi. Iltimos, jon aka, opajon, yordam beringlar. Kim? Kim? Bu yerda kim sizlarni majburlab ushlab o'tiribdi? Bitta cho'pon, chol. Qochishga urindim, lekin bu yerlarni bilmaganimiz uchun adashib yana qaytib keldik. Iltimos, menga yordam beringlar. Iltimos, yordam bering. Bu yerdan olib, mashina o'tadigan biron joyga olib borib qo'yinglar, iltimos. Iltimos. Mana shu bolajonim haqqi, iltimos, yordam beringlar. Yaxshiligidan qaytaraman. Erim juda ham boy, xohlaganingizcha pul beradi. Iltimos, yordam beringlar. Aka, iltimos, yordam bering. Tinchlikmi? Nega birdan o'zgarib qolding? Juda ham istaras issiq yoqimtoygina qiz ekan. Hozir shu qiznikiga amin bilan sovchilikka borib kelsak. Chunki uni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Aylanib, aylanib. Baribir yonimga qaytib kelasan, jonim. Sardor! Sardor! Olovli yurak. Olovli yurak, yurak. Olovli yurak. Olovli yurak Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak Do'st va sevgi ichida qolgan Olovli yurak Jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon Ikkisi ikki gumon sevgi bir yon do'st bir yon Soxta do'sta oqibat soxta yor va dalalari Mardlar uchunmi faqat taqdir